Gilang ko'mirda yonyapti aka. Xudo xohlasa, hamma yo'g'i joyida aka, mana motorlari. Suv qaynadi уже, akalar, qochinglar. Подача miz mana bu отвертка larni olib qo'ygan. Mana aka, o'zi suvimiz qaynadi aka. Akbarali ur uka. Yo beshiklarni. Suv qaynadi, qaynasa yoqasan. Yaxshi yopdingmi? Mana xudo xohlasa hamma yo'g'i chiki-chiki. Mo'yizda mana 3 metr to'g'ri qo'yildi. Mana Qoq aka birga. Qopqoqni ochingchi aka. Mana ko'mir уже yetib keldi. Mana shunga ko'mir ketyapti. 10 kilo bilan ishlanyapti. Mana shunday ketdi. Suv mana qaynadi, akalar. Kapash ketasiz. Darabishkochi eshigini och yana. Bitasini polni ochdingmi, aka? Akbarali darabishko. Mana akalar. To'tak ko'p. 150 talik kotelimiz. Nima garda? Mana akalar zo'r yonishi xudo xohlasa. Buni angren ko'mir bo'lgani uchun mana shunaqa Mana ochgan nimalar boshqatdan. chiqaryapti akalar.